Assalomu alaykum. O'zbek va jahon sportida sodir bo'lgan eng muhim yangiliklar bilan tanishing. AQShning Las-Vegas shtatidagi Michelob Ultra Arena'da katta professional boks oqshomi bo'lib o'tdi. Musobaqa doirasida asosiy kar janglaridan birida hamyurtimiz Shohjahon Ergashev IBF yo'nalishi chempioni Puerto Rikolik Sabriel Matias bilan kamar uchun jang qildi. 12 raund etib belgilangan jang 6 raund avvalida muddatidan oldin yakunlandi va unda afsuski Ergashev burchagi jangni davom ettirishni istamadi. UFC'ning yarim yengil vazn toifasidagi chempioni Alex Volkanovski kamarini Ilya Topuriyadan himoya qiladi. Ushbu jang 17 fevral kuni UFC 298 turnir doirasida o'tkaziladi. Bahs AQShda, Kaliforniya shtati Anaheim shahridagi Honda Center arenasida tashkil etiladi. Eslatib o'tamiz, Volkanovski so'nggi jangini rossiyalik Islam Makhachevga qarshi o'tkazib, mag'lub bo'lgandi. Portugaliyaning Vale de Lobo shahrida tennis bo'yicha Futures turkumiga kiruvchi turnir davom etmoqda. Mukofot jamg'armasi 25 ming AQSh dollarini tashkil etuvchi ushbu turnirda hamyurtimiz Humoyun Sultonov ham muvaffaqiyatli odimlayapti. Mamlakatimizning birinchi raketkasi Brutort finalda ATP reytingda 534-chi pog'onada borayotgan chexiyalik Ginek Bartonni 7-6, 6-2 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. E'tiborlisi, Barton birinchi bosqichda turnirning birinchi raketkasini musobaqadan chiqarib yuborgandi. Bugun turnirda 6-chi raqam ostida tasniflangan yurtdoshimiz final chiptasi uchun portugaliyalik Enrique Rojaga qarshi kortga chiqadi. Dunyoning 277-chi raketkasi bo'lib turgan Roja turnirda 3-chi raqam ostida harakat qilmoqda. Sultonov esa 436-chi pog'onadan joy olgan. Indoneziyada bo'lib o'tayotgan o'smirlar o'rtasidagi jahon chempionatida O'zbekiston o'z yurishini chorak finalda to'xtatdi. Vakillarimiz Yevropa qit'asi vakili Fransiyaga minimal 1-0 hisobida mag'lubiyatga uchrab, musobaqani tark etdi. Toshkent shahrida davom etayotgan boks bo'yicha O'zbekiston chempionatida yarim finalchilar aniq bo'ldi. Final yo'llanmasi uchun jang qiladigan bokschilar ro'yxati bilan tanishing. Yarim finallar 26 va 27 noyabr kunlari o'tkaziladi.